Hammaga salom do'stlar. Bu videoda biz Christian Bale ijrosidagi top 5 eng yaxshi filmlarni ko'rib chiqamiz. Qani unda videoni boshladik. Top 5-o'rindagi film bu Mashinist filmi. Bu film 2004-yilda rejissyor Brett Anderson tomonidan suratga olingan bo'lib, janri psixologik triller. Ushbu film Balening aktyorlikka qanchalik jiddiy yondashishini ko'rsatadi va tomoshabinni bosh qahramonning og'ir ruhiy holatiga chuqur olib kiradi. Top 4-o'rindagi film bu Afsungar filmi. Film 2006-yil rejissyor Christopher Nolan tomonidan suratga olingan. Janri drama va triller. Film raqobat va obsessiya haqida. Bale sehrgar obrazida murakkab va chuqur xarakter ko'rsatadi. Kutilmagan syujet va yakun tomoshabinni oxirigacha hayratda qoldiradi. Top 3-o'rindagi film bu amerikalik telba psixopat filmi. Bu film 2000-yil rejissyor Murray Harron tomonidan suratga olingan. Janriga keladigan bo'lsak, bu filmning janri psixologik triller hamda qora komediya. Bale sovuqqon va xavfli Patrick Bateman obrazini yaratadi. Bu personaj hozirgacha kino tarixidagi eng bahsli va kult qahramonlardan biri hisoblanadi. Bu personaj shaxsan o'zimning ham eng sevimli personajlarimdan biri. Top 2-o'rindagi film bu Batman boshlanish filmi. Bu film 2005-yilda rejissyor Christopher Nolan tomonidan suratga olingan. Bu filmning janri super qahramon hamda drama. Aynan shu film Balening Batman sifatidagi yo'lini boshlagan. Qahramonning shakllanishi, qo'rquv va mas'uliyat mavzulari juda puxta ochilgan. Do'stlar, top 1-o'rindagi filmni aytishimdan oldin albatta kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Top 1-o'rindagi film bu Qora Ritsar filmi. Men bu film haqida juda ko'p videolarimda gapirganman. Bu film 2008-yil rejissyor Christopher Nolan tomonidan suratga olingan bo'lib, janriga kelsak, bu filmning janri super qahramon, drama va jinoyat. Bu filmda Balening Batman obrazi eng yuqori darajaga chiqadi. Film hanuzgacha tomoshabinlar va tanqidchilar tomonidan juda yuqori baholanadi. Men tepada aytib o'tgan barcha filmlarni ko'rishni maslahat bergan bo'lardim. Agarda sizga bu filmlar kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta mening Telegram kanalimga obuna bo'lib, ularni mazza qilib tomosha qilishingiz mumkin. Telegram kanalimning silkasi opisiyaniyada va kommentariyada bo'ladi. Hammaga rahmat va xayr.